Wow, o'xshay ketibdi tuqqanlar rasmiy o'xshabdi ma pitirmantimiz. Pitirmantini qilish usuli oddiy, ammo yeyishlik. Memanga qo'yslar uzlik tasqa qilib baslarni qolaychi, oilada mayli cho'nglar o'g'ay, ballar o'g'ay hammalar yoqtirgan tamoqlarniki birisi. Amiz yuraklarni baravar bashlar ketina tuqqanlar. Alloriniki yashil o'lchimidagi sellilik oila unida 1 kilogramga aqlliq to'xtatxonasida birdan 30 gram tuz, 450 gram so'g'oq suv qo'yib shugurimizchi xamirga yaxshi ishlaymiz. Qattiq gadur-gudur qilishga bo'lmaydi, bo'lmasa mantiniki vaqti yirik yitildigan qoldi uchun ani bo'shamor bilan yuagab tindir qo'yib qali go'shi quyruq may bosh piyozdan to'rab tayyor qilamiz. Am qiymaga tepig'idek tussab bir qo'shiq qarmosh bir qo'shiq zir soldiq tuqqanlar. Aki bir chashin suvni bo'lib qo'yib go'shga yudiravasingizlar birdan turib pishqandan keyin için to'ysingizlar qiymiz sho'rg'uliq shundoq payzi chiqadi mutqallam. Ma'qullan ko'rayotgansizlar tuqqanlar har qatim shundoq ta'kidladi erimsiz qilsangiz yuraklar petishmay qoldiga tumanlarga chiqibsizlar. Ammo qildiga bamidika bu fensiringiz o'gilaydigan chag'on men deb unaqqa emasdi deyman tuqqanlar. Ishni buzib o'tamingizlar. Sevimli tuqqanlarim necha vaqtda ko'raysizlar shundoq amda qarish biritdi erim tamoqlarga. Shu banda bir yanda ishpon qig'ash, yem bir yanda baliq qarg'ash o'ylanib yig'ishtirib oldi ekanman-chu. Erimni rag'batlantirib yurganingizlar aymay bir qo'yingizlar-ki, sevimli tuqqanlarim. Umi xo'sh qag'ay mama bizir qo'lim aram deb qag'ay. Hammangizlarga rahmat. Ma jiltini agar unni jalolsangizlar, ich ko'ringidek nafs qilsangizlar, rasmiy yeyishlik ho'kitodangizlar. Ammo chatoq xerima bizni balla sal pal qilnaroq bo'lsa uni deydi-chu. Shunga normal